Assalomu alaykum. Mana ro'zoy Ramazonning 3-kuni ham keldi. Bugundan boshlab biz tarixiy Muhammadiyani jonli tarzda hikoya qilamiz. Endi biz Madinadan Makkaga qarab yo'l oldik va biz yo'l davomida tarixiy Muhammadiyani aytib beramiz. Bu vaqtda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam makkalik Quraysh qabilasi bilan shartnoma tuzgani kelgan edilar. Shuning uchun ikki do'st Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga kelib bay'at qilgani Makka tomon yo'l olishgan vaqti edi. Do'stim Rasululloh Makkaga ketganidan beri halovatim yoqqan edi, tezroq Makkaga borib Rasulullohni ko'rsam. Ikki birodarlar qizg'in suhbatdan so'ng xufton namozini birgalikda o'qishdi. Xufton namozini uzun suralardan boshlab, sajdalarni haqiqiy iymon bilan, e'tiqod bilan birgalikda o'qishdi va yo'lga sahar turib davom etishdi yo'lda. Allah yo'lida, payg'ambar sog'inchida yo'lga chiqdik. Ey Alloh, o'zing yo'limizni yo'riq qilgin. Ha do'stlar, siz ko'rib turgan ushbu rolikda ikki do'stning bir-biriga bo'lgan mehr-muhabbati va birgalikda Makkaga kelishgani tasvirlanadi. لو وجدنا النبي لكفانا ذلك يكفينا أن نراه بعيننا وأن نسمع منه كلمة واحدة. Inshaalloh Makkaga tushganimdan keyingi ishim Kaboni tavof qilishdir. Nega Makkaga kelyapsizlar? Muhammadning oldiga emasmi? Inshaalloh Makkaga tushganimdan keyingi ishim Kaboni tavof qilishdir. Limaza tatuna ila Makka? Ila Muhammadin ji'tuma falan tadkhula. Ko'rib turganingizdek do'stlar, Makkaga Ka'bani tavof qilish uchun yoki Payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bay'at qilish uchun kelgan musulmonlarni orqaga qaytargan bu Abu Jahl alayhi la'na bo'ladi. Ushbu roliklarimiz sizlarga ma'qul bo'layotgan bo'lsa, like va obuna bo'lishni unutmang. Davomini inshaalloh ertaga shu vaqtda kutib qoling.